Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Temirxo'ja Abduxoliqov Birlashgan Arab Amirligi klubiga o'tdi. Hujumchi Temirxo'ja Abduxoliqov faoliyatini boshqa jamoada davom ettiradi. 2015-2016 yilda Lokomotiv tarkibida harakat qilib, keyinchalik 2018 yilda yana bir bor jamoaga qaytgan Temirxo'ja Abduxoliqov Birlashgan Arab Amirligining Qorfakan jamoasiga o'tdi. Shu vaqt mobaynida hujumchimiz jamoamiz tarkibida barcha turnirlarda umumiy 120 ta uchrashuvda maydonga tushdi va 64 ta gol kiritdi. Birlashgan Arab Amirligi Pro Ligasi debyutanti hisoblangan jamoa ushbu mavsum chempionatning 2 o'yinida 1 ochko to'plagan. Temirxo'ja Abduxoliqovning statistikasi: 2011-2013 yil Paxtakor safida 64 ta o'yin, 22 ta gol. 2014-2015 yillar Hajduk Xorvatiyada 10 ta o'yin, 1 ta gol. 2015-2016 yil Lokomotiv safida 50 ta o'yin, 30 ta gol. 2017-2018 yil Al Sayliya Qatar 33 ta o'yin, 17 ta gol. 2018-2019 yillar Lokomotiv safida 37 ta o'yin, 17 ta gol urgan.